Zifler rebranding o'tkazdi. Ketdi ko'rib chiqamiz. Juda ham ko'pchilik odam kelgan edi, chunki Zifler rebranding o'tkazdi va yangi premium texnikaning liniyalarini taqdim etayotgan edi. Hali bozor ko'rmagan, hali hech qayerga sotuvga chiqmagan tovarlar. Shundan so'ng brend menejer Bahodir Karatayev o'zlari nutqlarida polностью hammasini prezentatsiya qilib berdilar. Yangi muzlatgich, yangi konditsioner, ya'ni sovutgich, undan tashqari yana boshqa maishiy texnikalarni. Juda ham qulay, eng asosiysi narxi taraflama va sifati menga juda ham yoqdi. Ularni sizga birma-bir sanab o'tadigan bo'lsam, Zifler 409 Di muzlatgichi, Zifler Oslo 12 konditsioneri, Zifler o'rnatilgan dud bo'ronli pishirish paneli, Zifler Bio 7F teleskopik yo'naltirgich havo shkafi, Zifler imo ishorali dud bo'ron. Va yana shuni ta'kidlab o'tish kerakki, barcha yangi Zifler texnologiyasi kuchlanish o'zgarishiga moslashtirilgan va yuqori sifatni arzon narxda taklif qilar ekan.